Assalomu alaykum, Arashan zotli kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib turgan YouTube ishqibozlari, chorva qo'y va mana bundaqa nasldor Arashan afg'on ishqibozlariga, Xudo xolasa, bugun hafta kunlarimizga seshanba, 17 avgust, o'zimizni xonadondan video syomkalarimizni olib bormoqdamiz. Qo'chqor sovliq, akalar. Bittasi afg'on, mana shunisi afg'on, oq yuzidan, zo'ridan. Arashanni ham o'ta kelishganidan. Garbon o'zini qarang. Yosh qo'zi hali. 3,5 3 oylik bo'ldi. Qo'chqor 6 oylik bo'ldi. Xudo xolasa, mana go'zalidan sotib olaman degan ukalarimizga bir jup zo'ridan olib kelib qo'ydim sizlarga. Xudo xolasa, narxlarini hop yo'lida qilib beramiz. Unaqa qog'ozga chiqarilmaydi. Narxlarini bo'ladiganini aytib qo'ya qilamiz. 11 million 500 ming so'mga, Xudo xolasa, chiroyli qilib Samarqandgacha yetkazib beramiz. Akalar, aloqa chiqaveringlar. Mana jonivorlar yurishini qarang. Dahshatlaridan sotuvga chiqaryapmiz sizlar uchun. Mana sovlig'ini qarang, garbonoz, dumbasi, hamma tomoni kelishgan, akalar. Mana bir qator ko'raverasizlar. Mashaalloh. Mana. Mana, akalar. Mana zo'ridan so'rovdilaring, Xudo xolasa, zo'ridan chiqaryapmiz. Akalar, mana turishini qarang. Zo'rlaridan, go'zallaridan, Xudo xolasa, sotuvga chiqaryapmiz. U qo'chqorni o'zini olaman degan aka ukalarimizga 6,5 millionga beramiz oxiri. Sovliqni 5 millionga beramiz. Mana, akalar. Jonivorni go'zalligini qarang. Mana toza Arashan afg'on, 100% ishonchligidan olaman deganlarga mana sotuvga chiqaryapmiz. Jonivorlarni qarang. Mashaalloh. Hammamizga nasib qilsin, akalar. Sizlar bittadan laykni bosib qo'yinglar. Olmasalaring ham. Mana, biz keyingi partiyalarni ko'rsatamiz. Endi biz birinchi, ikkinchi partiyaga o'tyapmiz. Ikkinchi partiyaga ham Arashan sovliqni o'ta noyobidan, zo'ridan, go'zalidan, Xudo xolasa, sizlarga video syomka qilib beryapmiz. Bu, Xudo xolasa, naqd bo'g'oz qochdi, akalar. Jonivor yangi to'rt tishga o'tdi. Inshaalloh, o'zlarining ikkinchi bolasini tug'dirib olishlaring mumkin, Xudo nasib qilsa. Bo'ylari 80, yaxshi sovliq, yirik sovliq, unaqa mayda bachkana sovliq emas mana. Jonivorni to'niga e'tibor berib qo'yasizlar. To'n, birinchi o'rinda to'n. Sifat, simjunidan, shu elita variantidan boqaman degan aka ukalarimizga, Xudo xolasa, video syomka qilib beryapmiz. Mana o'zimizda xonadonda turibdi, akalar. Narxlariga keladigan bo'lsak, 8 million xayri bor. Qisirdir narxida, Xudo xolasa. Bu qochdi bu. Garantiyalik qochdi. Alloh nasib qilsa, o'zlaring tug'dirib olasizlar. Dumba razrezlari deysizlarmi, mana. Oyoq kenglik deysizlarmi, hamma tomoni kelishgan. Ideal, xullas, bir so'z bilan aytganda qo'y. Mana. Yangi to'rt tish, oyoq kenglik, oyoq kaksak, hamma tomoni kelishgan. Oldi to'shlari, Xudo xolasa, qo'y to'lovga keldi, o'zi to'layapti. Simjum bo'lib qoladi mana, bundan ham chiroyli bo'lib. Naqd bo'g'ozini ko'rsating, elitasidan olaman degan akalarimizga bitta kelib qoldi. Xudo xolasa, sizlarga shuni обзор qilyapmiz. Qo'ldan kelganicha, akalar, xato kamchiligi bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Biz ham bloger, ja anaqa katta bloger emasmiz. Xudo qo'ydi tushunamiz lekin. Bloger emasmiz unaqa. Qo'ldan kelganicha sotib turibmiz. Alloh nasib qilsa, yaxshi odam sotamiz, yaxshi odam chiqsa. Narx kelishib olsak, 8 million xayri bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar, anaqa katta summa aytilmaydi. Jonivor. Mana o'ynab turgan vajida, xolasa. O'zim qo'y qilib olaman, xayrulloh degan akalarimiz, ukalarimizga tavsiya. Alloh nasib qilsa, aloqalar chiqib sotib olishlaring mumkin. Garantiyalik bo'g'oz. Qo'y ko'zimiz bilan ko'rdik qo'chqorni. Qo'chqorni ham обзор qilib beramiz. Qo'chqor ham katta, o'sha 90 atrofidagi qo'chqor. Mana jonivor. Mashaalloh, hammamizga nasib qilsin, akalar. Akalar, narxi 8 millionga o'tib beramiz. 12 ta viloyatga telefon qilaverasizlar. 3 partiyamiz. 2 tish sovliq. Mana. Jonivor. Laykni bosib turinglar akalar. Yangi 2 tish. Bo'ylari 80 atrofida. Qirg'iziston sovlig'ida xolasa. Mana. Qo'y quvolaman degan aka ukalarimiz aloqa chiqaveringlar. Kam dumba. Garbonosiz dahshat bu sovliq. Buni narxi yengil. Narxi 7 million so'm. Bo'ladagani Samarqandgacha ketaveradi. Qo'ydi. Idealidan boqaman degan tanish bilishlarga videoni tashlab qo'ysalaring, zo'rlari biz kanalda chiqadi. Yoshi yangi 2 tish. Unaqa 4 tish, 6 tish, 8 tish emas. Yeb ichishiga da xolasa bir hafta kafolati bor. Jonivor. O'ta kelishgan narsa. Like bosib qo'ying akalar. Chunki endi 4-partiyamizga bitta dahshat qo'chqorimiz bor. Ko'rsatamiz buni. Akalar, mana endi xudo xolasa 4-partiya, oxirgi partiyamizga Arashan qo'chqorni zo'ridan xudo xolasa mana sotuvga chiqaryapmiz. Mana like bosib turinglar. Mana dumbar azrez hamma tomoni kelishgan akalar. Xudo xolasa qo'chqorni yoshini ham keyin olib qo'ying. 4 ta. Bo'ylari 90 plus 95, xullas 90 ga beramiz. Jonivorni qarang, uzunligi 1 plus. To'niga e'tibor berib qo'yinglar akalar. 30 ta 40 ta qo'yim qo'y sovlig'im bor degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qilamiz. Yungi o'zi to'layapti mana. Birinchi svetdan. Unaqa haligi sveti ham unaqa xunuk svetdan emas, jonivor. Dumbar azrez ham dakansa ketgan mana qarang. Mana shu yergacha kelgan. Olib qo'yingda. Quloqlari ham dahshat. Mana kallani kattaligini qarang. Jonivorni oq yuzidan so'raganlarimiz aka ukalarimizga mana. Mana jonivor. Xullas qo'yga ishlashiga garantiya beramiz. Xudo xolasa sovluqlar ichida yuribdi. Buni narxini 15,5 millionga beramiz. Oxirgi narx. Mana unaqa 2000 dollar, 2,5 ming dollar yo'q akalar. 15,5 millionga ketaveradi. Jonivorni qarang. Mashalloh. Hoji aka hammamizga nasib qilsin mana. Oldi dushlarni olib qo'yinglar. Mana o'zimizni xonadondan xudo xolasa sotuvga chiqyapmiz. Yaxshi narsa xudo xolasa. Qo'yga ishlashlariga garantiya. Bemalol aloqa chiqib sotib olsalaring xudo xolasa mana shunaqa zo'r bola beraveradi. Bundan ham go'zalini beraveradi xudo xolasa. Yaxshi sovliqlarni bo'lsa akalar tavsiya qilib qolamiz. Mana qo'y Namanganda Tepaqo'rg'onda turibdi akalar. Xato kamchilligi oldindan uzr so'raymiz. Telefon qilsalaring yana hamma qo'yimizga ma'lumotni beraveramiz. Qaysi qo'y yoqqan bo'lsa, shoshilib aloqaga chiqing. Zo'rlari mana bizning kanalda.